ሊኩን አዚዝላር ብጎን ስላር ብላን ጁደያም አጃዊ በር ናም ላንትሮች ክሬም ሀቀደ እያብለሻምስ ቡስዝላጊ ቁርሰት መክች ቡልያን ጎ ማክሱላትም ክሪየ በጌርማንያ ና ቁሽማ በር ማክሱላት ክሰብ ለና ድባ ክሪየ ጁዲያም ሴበብ ሴበብ እሽላት ላድያን አጃዊ ብር ብርያት ላዳን በረ ሮዞን ካምፓኒያ ስኬቲ ሽሊ ቡልያን በር ጊር ፕላስ ዞን ካምፓኒያ ስና አጃዊ ብር ናም ላንትሮች ክሬም አዚዝላር ሆዝር ስዛልጊ ኦች ኮርስ ማክሱላት ሽነቀ ቁርንሽተ ቡላደ خده هر دایم بیدی همه کریم لانه خده که اخشب کیت سده براز گینا اوت کرا خده بولیان بر مخصولات ایگن و بو نیچه گرم دن ای بارد مخصولاتمز 60 میلی گرم دن ای بارد فقط سز کریان برار بر بایران وقتی که تو رکیب قاسیگیز سزگه منشونو سوغا ترزده خوشب بیرشد اینا بونو ساتوازیز بونو سزگه خوشب بیرشد بونو گرمیم 40 میلی گرم شونده سز 100 میلی گرملی بر نملندروچی کریم نه ساتواگیم بول bu kremni ko'rinishi judayam chiroyli judayam bogati judayam bir bo'lakcha ko'rinishdagi bir antikvarniy narsa sifatiga keladigan bo'lsak anchadan beri ishlatayotgan mahsulotda mana ko'rishingiz mumkin ancha tugab tigida qoldi bu lekin bu kishigina ichida hali turibdi azizlar endi mahsulotni sifati haqida va narxi haqida gaplashadigan bo'lsak skidka vaqtida olsangiz $25 $26 atrofida olishingiz mumkin skidka vaqtida olmasangiz $30-$35 atrofida olinadigan lekin u ham azizlar man aytgan narxni siz demak shu kremni shu narxda doim sotib olaman deb o'ylamang chunki koreyada ham narxlar o'sadi azizlar narx o'sgan sari mahsulotni narxi ham oshib boraveradi hech qachon masalan bir yil oldingi ko'rgan videoyingizni narxi bilan bir yildan keyin kelib shu narxda ham olsa bo'larkan degan fikrda bo'lmang aslo unaqa bo'lmaydi bu o'zbekiston uchun ham o'tarligi boshqa davlatlar uchun ham o'tadigan bir gaplardan biri chunki shu narxda shu narsani sotib olishda iloji yo'q vaqt o'tgan sari pul oshadi va narxlar ham oshib boradi azizlar demak mahsulotni hozir sizga ishlatib ko'rsataman bu mahsulot bizga nima beradi azizlar bu mahsulotni siz man asosan kunduzi ishlatishingizni tavsiya qilaman sababi kunduzi quyosh kremlari ishlatganligimiz va har xil pudra yoki tonalniklar ishlatganligimiz uchun bu mahsulotni shularni tigidan ishlatib olsak yuzimizga judayam kuchli namlik berib ularni quritmaydigan yaxshi taranglik beradigan vitamin beradigan bir mahsulotlardan biri hisoblanadi lekin siz oziqlantiruvchi kabi kremlarni kechqurun ishlatsangiz bo'ladi azizlar endi buni hozir sizga ishlatib ko'rsataman mana shunaqa rangda shunaqa ko'rinishda bo'ladi hozir yuzimizga surtib olamiz yuzingizga ham judayam yaxshi tarqaladi buni sababi judayam unaqa o'ta suyuq yoki o'ta quyuq emas o'rtacha judayam yaxshi bo'lgan bir kremlardan biri keyin kremda birozgina instant ta'siri bor ya'ni qo'yganingizdan hech qancha o'tmay krem qurishi bilan yuzingizda ancha yorqinlik qandaydir yuzingizda tiniqlik paydo bo'ladi bu esa aynan undan keyin qo'yayotgan pudrangiz yoki tonalniklaringizni ham yuzingizda rosa chiroyli ko'rinib rosa yaxshi yotishida ham yordam beradi keyin bu yuzga undan tashqari birozgina sovuqlik ham beradi bu ya'ni aynan minerallardan tashqari vitaminlardan tashqari bu yuzingizga nam sovituvchi narsalar ham berganligi sababli yuzingiz uchun yanada foydali ya'ni sovutish bergani qizaruvchi yuzlar uchungina foydali emas aynan ishlaydigan stressli odamlar shahar joyda yashaydigan odamlar ayniqsa bilamizki uyda o'tiradigan ayollarda asab ko'p ketadi bu sabablardan biri bolalari qaynonasi qaynotasi yoki qaynona opa singillar degan narsalar ko'p bo'lganligi va o'shani orqasidan stressga kirganligi stressga kirdingizmi teringiz qariydi azizlar o'shaning uchun shunaqa narsalarga ham teks yordam beradigan qanday to'g'ridan to'g'ri birdan yordam bermaydi lekin shunga qarshi terizga bir yaxshi yordam berish sokinlik berish vazifasini bir bajaradigan kremlardan biri azizlar mana hozir kremimizni qo'yib oldik bu kremlar bemalol ko'z sohalaringizga ham ishlatishingiz mumkin hech narsa bo'lmaydi keyin azizlar kremni qo'yib olganingizdan keyin birozgina barmoqlaringiz bilan urishni tavsiya qilaman chunki shunda yaxshiroq yidirila boshlaydi albatta lab oldi burun oldi qismlaringizga va lablaringizni ham judayam yaxshi namlantirib olishingiz uchun judayam yaxshi bir kremlardan biri azizlar bu krem yuzni taranglashtirib yuzni judayam yaxshi namlantirib yuzindagi o'zini namligini chiqarib yubormaslik uchun ham judayam katta bir foyda berib sizga yordam berganligi uchun siz yanada yaxshiroq bir sifatga yaxshiroq bir natijaga erishishingiz mumkin bo'ladi lekin bitta kremni olaman u manga yoshartirib oladi yoki bitta kremni ishlatib manga ta'sir qilmadi u manga unaqa ekan degan narsa yo'q narsalar chunki bir kremni ancha vaqt ishlatganingiz sari natijasini kutasiz birinchidan keyin ikkinchidan kremlarni ishlatib turib judayam unaqa katta natijalar kutmanglar qizlar unaqa narsa bo'lmaydi chunki bittada ko'rib ha krem ishlatdim manga shunaqa bo'lmadi u siz qayerdan bilasizki sizni qo'lingizda terini balansini o'lchaydigan bir apparat bo'lganda siz judayam yaxshi bilib olasiz masalan mana shu kremni surtishdan oldin man yuzimni temperaturasi va uni darajasini ko'rsatishi mumkin bo'lgan apparatlar bor shunday tutib ko'rganim va bu kremdan keyin tutib ko'rsam yuzimdagi o'zgarishni u apparatcha ko'rsatib turadi azizlar shunaqa apparatlar ham bor shuning uchun aytib o'tgan bu mahsulotim
sifat bo'yicha, hid ham bo'yicha, manga rosa yoqadigan, dizayni bo'yicha ham yoqadigan juda ham yaxshi mahsulotlardan biri. Qayta sotib olgan bo'larmidim, jon deb qayta sotib olgan bo'lardim. 10 ballik sistemadan 7 ball beriladigan bir namlantiruvchi va undan tashqari yuzga sovuqlik beruvchi bir krem sizlarga ham tavsiya qilaman. Undan tashqari sovg'a bilan olganligingiz sababli sovg'asiga ham hech o'zi bilan teng, bu 60 gram, bu 40 milligramli bir sovg'ani sizga qo'shib beradi azizlar. Mana 40 milligramli bir kremni sizga qo'shib bergani uchun siz 100 milligramli bir kremni ancha vaqtlar davomida ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Faqat krem qopqog'i shunda ochilgan kundan boshlab 12 oygacha ishlatishingiz mumkin. 12 oydan o'tgan kremni hech bir sizni teringizga yaxshilikdan ko'ra ko'proq zarar berilishi kuzatilganligi uchun 12 oy davomida qopqog'i ochilgandan keyin siz ishlatasizmi, ishlatmaysizmi, 12 oydan keyin bu shunchaki musorga otishingiz kerak bo'lgan mahsulotlarga aylanib qoladi. Shuning uchun eng birinchi buni yoki buni ochib olib, bu tugagandan keyingina buni qopqog'ini ochib ishlatishni tavsiya qilaman azizlar. Shunda bu tugagan taqdirda ham bu endi ochilganligi uchun buni davom ettirishingiz mumkin. Ikkalasi bir vaqtda ochilib, ikkalasi ham 12 oyda tugamay qoladigan bo'lsa, ikkalasi ham musorga ketib qoladi azizlar. Shu taraflarni ham hisobga oling. Lekin men bugun sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan bu mahsulot menga rosa yoqadigan, haqiqatdan ham ko'nglimga rosa o'tirgan bir mahsulotlardan biri. Hozirda men o'zim ham oylarcha ishlatib kelyapman. Kunduz ishlataman. Albatta kunduz ishlatayotgan vaqtimda yuzimga birinchi toner qo'yib o'tirib, tonerdan keyin xohlasam biror bir serum surtaman. Agar serum surgim kelmasa, shunchaki bu kremni qo'yib, kremdan keyin biroz kutaman azizlar. Masalan, deylikki, bir 5 daqiqacha kutib turib, keyin uni ustidan kushon suraman. Ya'ni kushonlarim hammasi quyoshga qarshi, UV-ga qarshi, UV-ga qarshi bo'lganligi uchun shularni ishlatib, kushonlardan foydalanaman. Kushondan keyin hech narsa yuzimga surmayman, chunki o'zi shundoq ham u rangni birozgina tiniqlashtirib ko'rsatuvchi va undan tashqari yuzimga juda ham yaxshi namlik va oziqlantirish berganligi uchun kushonni to'xtataman sizlar. Shunaqa qilib uni ustidan shunchaki kushon ishlatib ham ishga bormoqchi bo'lsangiz yoki o'qishga bormoqchi bo'lsangiz shunaqa qilib foydalansangiz bo'ladi. Agar yo'q, uy sharoitida bo'laman desangiz, shu kremlardan so'ng shunchaki quyosh krem ishlatgan holda uy sharoitida, ya'ni uyingizda o'zingiz ovqat qilishingiz, ishlaringizni qilishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Sizga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan mahsulotim mana shundan iborat edi. Sifati juda ham zo'r, sotib olishingizni tavsiya etaman. Agar o'zimga qolsa jon deb sotib olgan bo'lardim. Shunga qarab o'zingiz ham xulosa qilishingiz mumkin bo'ladi. Butun yuzlar uchun tushadi. Yog'li, yog'siz terisin aslo daxli yo'q. 13 yoshdan katta bo'lgan barcha inson ishlatsa bo'ladigan bir mahsulotlardan biri azizlar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.